Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y mana shunday qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shovon qishlog'idamiz. Begizojon akamiz xonadonlardamiz. Mana yangi partiya qo'chqorlari kelgan ekan. Hozir sizlarga bu qo'ylarning narxi necha bo'ldi? Dastavkalari qanaqa? Yebishlari yaxshimi? Ikkitishlardan bormi? Qo'zlardan bormi? Shular haqida akamizdan batafsil ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Albatta videoni oxirigacha ko'ring. Like'larni bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qani unda biz boshladik. Farmay aka. Assalomu alaykum. Qo'ylarni zo'r deb kelyapsiz aka? Ha, qo'zlarni bir yaxshilarini olib keldik. Ya, gap yo'q aka. Yashan qayerda yetib keldi endi bu qo'ylar? Bular aka Tojikistondagi. Tojikiston hisorlari. Necha yil endi bu partiyaga? Bu partiyaga hozir 23 ta. 23 dona. Mana 23 dona kelibdi bu partiyaga. Endi bitta-bitta shu ko'rsatamiz. Birinchi mana shundan boshlang aka. Hozir mana shuni ushlab ko'rsatamiz. Ishakka chiqarib qo'ygan bo'lsa ham kerak. Ikkitishga chiqargan ishlarni ochimchi. Mana. Ishlar qo'z ekan, endi chuv ketadi-ya bu hali. Ha, qo'shtani ko'ring, hali endi chuvsadi qo'z ekan. Qo'ya qo'shgan bo'lar abi mana. Qo'ya qo'shgan ekan mana shu zo'rchi zo'r bo'ladi. Mana shu zo'r bo'lgan qo'ya qo'shgani mana urug'likka so'raganlar uchun bo'yin o'lchaymizmi bir? Bo'yinni ham mana bir o'lchab qo'yaylik. Bo'yin o'lchab qo'yaylik aka. Ha. Mana oyog'iga qo'ying, mana oyog'iga qo'ydik. Voy, bu bo'yi 95-93 92 91 ga borib qolibdi. Uzunligini o'lchangchi. Mana uzunligi. 90. 90 ga borib qolibdi. Uzun uzun qo'ylar ekan. Quloq necha santimetr quloq? Quloqini ham ko'rib qo'ying quloqini. Quloqini o'lchab qo'yingchi bir. Quloqlar uzun 18 ga 20 ga borib qolibdi. O'z jonivorni qo'yib yuboringchi aka. Mana jonivorni ko'ringlar, nomeradinglardan qo'ya qo'shgan bemalol bo'laveradi. Endi aka bir sariqlardan ham ushlangchi sariqlarni. Sariqlardan bo'ldi. Mana shu birinchidan endi mana shuni ham ushlangchi mana shuni. Qo'ylarning holatini ko'ringlar, mana nomeradinglardan kelibdi. Bu ham qo'zimi? Qo'zi, qo'zi. Ikki tishga chiqargan yo'q achida. Nimalarni ko'ringlar, mana ular zo'r ekan, endi chiqaradi ikki tishga. Sifat yana ular qo'zi. Mana shu kichkinalari. Mana shu eng kichkinasi. Eng kichkinasi mana shuni o'lchaymiz aka mana shuni. Ha, bo'ldi, o'lchangchi bir. Eng kichkinasi mana. Bo'yi 80, 81, 80. 81, 80 santimetr. Endi uzunligichi? Qo'yni olatini ko'ringlar, dumbalarni qo'ya qo'shgan bemalol bo'laveradi. O'zi 80 santimetr ham kelib qoldi mana 80 santimetr. Qo'yib yuboringchi. Jonivorlarni ko'ringlar mana nomeradinglardan kelib ketishini ko'ringlar mana. Qo'ylarni ko'ringlar mana xohlasalaring sarig'idan olib ketasiz, xohlasalaring qorasidan. Kimdir lola shaydosi, kimdir atal shaydosi. Kelib ko'rib tanlab olasiz mana. Hammasidan bor ekan. Qanaqa desangiz bor mana. Semizlardan ham bor ekan. Aka mana shular trigvaz necha kilo chiqadi? Bular aka trigvaz maki 65, 60. 65, 60. Mana kattalari endi. Eng kichkinasi ham o'sha chiqaradi 55 kilo. Eng kichkinalari 55 kilo chiqaradi. Mana endi bu katta ekan. Bu ham kilosi ko'p bo'lsa kerak buni mana shuni. Mana shu kilosi ko'p. Mana shuni chiqaradi 65 kilodan. 65 kilodan og'irroq chiqadi. 70 kilo borib qoladi chunki novcha qo'y ekan. Ko'ringlar, oyoq qo'li ham band qoladi. Qo'yga qo'shgan bemalol bo'laveradi. Kellasin ko'ringlar, lekin hali qo'zi kichkina chiqarsa hali encha o'sib ketadi. Go'shtni o'zi necha kilodan chiqadi endi so'yaman deganlarga? So'yaman deganlarga go'shtni o'zi 35 kilo, 40 kilo. 35 kilo, 40 kilo. Mana shekkalaringdan o'shancha ana shu qo'yga qo'shgani ham zo'r bo'ladi ekan. Yaltirab turibdi qo'yni ko'ringlar, kechdan svetida mana. Taglarini ko'ring, dumbasi anaqa kam dumba emas ekan, hammasi zo'r qo'ylar ekan. Kellalarini ko'ringlar. Chiroyli chiroyli qo'chqorlar ekan. Tishlari qo'zi. Yaltir qo'zi. Tishlari qo'zi mana. Toshlarini ko'ringlar, yaltirab etib turibdi o'zi. Turishdan o'zi chiqay deb qolibdi, o'zi yaltirab mana jullar etib turibdi. Mana ko'ring mana o'zini. O'h, mana mana uni ko'ringlar, nomeradini mana. Qo'y yaltirab turibdi jonivorni ko'ringlar. Hammasi qo'chqor solib pishmalar yo'qmi? Qo'chqor. Hammasi qo'chqor solib pishmalar yo'q. Yebishiga garantiyasi bor. Yebishiga bir hafta garantiyasi bor. Bular qachon yetib keldi endi sizga? Bular bizga kechagini yetib keldi. Kechagini yetib keldi. Yebishlari qilay ekan, sinadingizmi? Yebishi yaxshi, zo'r. Yebishi zo'r ekan, xudo xolisa yaltirmaydi. Ko'rdinglar, bilan qildirib qo'ydingizmi? Yo'q, endi ularni qirg'izib olishadi. Ularni hali qirg'izmas. Qirg'izmabdilar, o'zlaringa olib borib, ko'rdinglar, bilan qildirib olsalaring. To'g'ri, yolg'on gapirish kerak yo'q, mana rost aytdilar ekanmiz. Hali ko'rgazmalar qilinmadi, chunki o'zlari yaqinda yetib kelibdi. Olib borib ko'rgazmalar qildirib olsalaring, zo'r ketadi, hammasi zo'r qo'ylar ekan mana. Qo'ylar sorti zo'r. Qo'ylar sorti zo'r ekan mana. Aka, endi bularni necha pul deyapsiz, hammasini bir joyga olaman deganga? Bir joyga olaman deysanga 20 yettiga o'tib beramiz. Bir joyga olaman deysa 2700 mingga o'tib beriladi. Bo'ldi, endi hammasini optim olaman, sarzon qilib beraveriz. Bitta ikkita olaman deganga dastavkasi bor. Bitta ikkita oyimga vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Ikkita uchtaga dastavkasi bor vodiy bo'ylab. Endi aka hamma zo'rni olay deydi, haliginaqa kattalarni olaman deganga necha pul? Kattalarni olaman deganga 50 ming qo'y. Mana shuni olganga kelishiladi.
Bolda kilishlik ya mena bitta kitob yonga vadi bo'ladi dasi kasi bu. Toshkentda o'zini bo'ladigan bo'lsa 32 ga beraman. Mana shuni o'zi bo'lsa 3 million 200 mingga beriladi. Chunki buni katta qo'y ekan 3 million 200 mingga tushib beriladimi bo'lishimi? Yo'q, bo'lishi o'sha. Bo'lishi 3 million 200 ming chunki bu katta qo'y ekan. Mana qo'yning holatini ko'ringlar. Hammasi zo'r qo'ylar ekan. 2 million 700 mingdan bir joy olaman deganlarga soni nechtadik? Soni aka buni 23 ta. Bu yerda 23 ta. Ha, medalga chiqadi 15 ta. Hozir keyingi partiyani ko'rsatamiz. Bu kattalar ekan. Aka bir telefon nomerini aytib olasizmi? Aha, 93-lik. 93-lik. 938 938 0004. 0004 telefon nomerlariga aloqa qilsanglar, akamiz arzon qilib kelishtirib beradilar. Yana bitta nomer bor, uni ham qo'yib qo'ying. Yana bitta nomerni aytingchi. 99 da. 616 71 telefon nomerlariga ham aloqa qilib qo'yasizlar. Telegramlar bor-a? Telegramlar bor, shu nomerlarda bemalol aloqaga chiqib gaplashib, mana qo'yni ko'ringlar, sifatini yaltirab aytib turibdi o'zi qo'ylar. Urug'likka so'raganlar uchun mana urug'likka ko'pchilik so'ragan urug'lik boblaridan chiqaringlar degan kishi uchun mana qo'ylarni zo'r kepti akamizga nomer adillaridan 2 million 700 mingga berilgan O'zbekiston bo'ylab dastakasi bor. O'zbekiston bo'ylab dastakasi bor. O'zbekiston bo'ylab dastakasi bor. Endi ikkinchi partiyani ko'rsatamizmi? Bo'ldi, endi ikkinchi partiyaga navbat. Mana endi xudo xohlasa ikkinchi partiyaga navbat mana. Aka bularni hammasi qo'chqor. Ha, qo'chqor. Buni aka hammasi qo'chqor ekan, sog'liq pichmalari yo'q mana. Endi urug' boblarida mana qo'ylarni ko'ringlar. Ko'pchilik obunachilarimiz urug' boblarini chiqaring deyishgani uchun mana qo'ylarni nomer adini bitta-bitta shu ko'rsatamiz menga endi. Mana shuni ham bir ushangchi mana shuni. Oxirida turgan mana shuni bir ushangchi. Mana shuni. Mana shuni ushang. Bo'ldi. Yana qizil yaltirab turgandi. Mana shu. Kashdan svetlarda mana qo'ylarni holatini ko'ringlar. Hammasi qo'chqariga qo'ya qo'shgan bo'lsa, soni nechta soni? 15 ta. Soni 15 ta mana qo'yni ko'ringlar. Yaltirab turibdi jonivor nomer adilardan. Badanini ham qo'ying, badan yelkasi. Badani semiz ekan badani jonivor. Badani ham zo'r. Ishlarni ochingchi. Ishlari hali qo'zmi? Ishlari qo'zmi. Mana shular necha oylikdan aka? Mana shular 10 oylikda. 10 oylik. Bo'ldi, mana 10 oylik qo'chqorlar ekan, hammasi qo'chqor. Qo'yib yuboringchi. Bo'ldi, mana bu. Buni o'lchab qo'yamizmi? Bo'ldi, o'lchang. Mana eriyatdi. Mana bo'ylari. 80 ga ham o'zi borib qoldi, 80 ga. 80 sm mana. Uzunligini ham o'lchab qo'yingchi bir. Uzunligi. Uzunligi bayam 80 ga borib qoldi o'zi 80 sm. 80 ga 80 ekan. Quloqlarini ham o'lchangchi bir quloqini. Quloqini ham o'lchab qo'y. Quloqlari o'zi 20 ga borib qoldi o'zi 20 sm mana. Qo'yni ko'ringlar holatini qo'yib yuboringchi. Jonivorni ketishini ko'ringlar. Mana endi eng kichinasini o'shanchaga endi eng kichinasini ko'rsatib qo'yinglarchi. Qaysini sentdi? O'zi emas, bir xil qo'chqorlar ekan, adashmasam. Hammasi bir standart. Hammasi bir qora. Suzishmaydi, hammasi bir qora ekan, mana standart emas. Teng qo'ylar ekan, bunaqa ichida maydalar yo'q ekan. Mana shu bittani ushlab ko'ringchi mana shuni. Ikkinchisida turganda. Qo'ylarning holatini ko'ringlar, yaltirab aytib turibdi. Mana eng kichinasi. Mana shu eng kichinasi. Mana eng kichinasiga mana shu, bu ham katta qo'y ekan lekin. Buni ham o'lchaymizmi bir? Buni ham o'lchaymiz. Qo'ylarni bir o'lchab qo'yamiz mana. Qo'yni ko'ringlar, yaltirab aytib turibdi jonivor. Dumbalandi ko'ringlar mana. Turmayapti. Jonivorni sog'lomligidan o'ynab kulib turibdi mana. Qo'ylarni ko'ringlar. Tagini ushlayvering Sardarbek. Bo'ldi, tagini ushladi. Bu ham o'zi 75-76 sm. Eng kichkinasi. Eng kichkinasi mana shu. Dumbalarni ko'ringlar mana katta qo'ylar ekan, mas qo'yib yuboringchi. Jonivorni ko'ringlar, nomer adillarni ekan, bularni arzonroq bersangiz kerak. Ha, kechga beramiz. Bunisi arzon. Mana chekkadan ushlangchi mana shuni. Bir mana shundan ko'rsatib qo'yinglar. Qo'ylarni ko'ringlar, yaltirab aytib turibdi mana. Bular ichida adashmasam jaydarsi yo'q ekan, mas zotli qo'ylar ekan. Hammasi. Dumbalarni ko'ringlar, dumbasini mana. Kashdan mo'g'a. Kashdan svetli kallalari ham chiroyli chiqar ekan. Toshlarni ko'ringlar qo'ydi. Yaltirab turibdi. Buni ham o'lchab qo'yamizmi? Buni ham o'lchaymiz. Buni ham o'lchaymiz. Badani semiz ekan adashmasam. Mana hammasini. Badani semiz ekan. Mana hop. Bo'yi mana. Bunda 80. 80 sm. Uzunligini ham o'lchaymiz, uzunligi. Mana uzunligi ham 80. 83 ga ham borib qoldi. 84. Plus minus. Bo'ldi, qo'yib yuboringchi. Mana shular endi trigazni necha kilo keladi trigazni? Mana shuni trigazmimi? Ha, mana shular, mana shularni. 55 kilo keladi. 55 kilo kelaveradi bemalol. Mana shu qo'ylar eng kichkinasi ham 50 kilo kelaveradi. Eng kichkinasi ham 50 kilo kelaveradi. Xotirjam 50 kilo bosadi, 55 kilo, kattalari 55. 60 ga o'tadimi? 60 ga o'tmaydi. 60 ga o'tmaydi? 55. 50 ga 55. Chunki qo'y bir xilda qo'ydi-da. Qo'ylar bir xilda ekan. Bo'ldi aka, mana qo'ylarni ko'ringlar, qo'y qo'shgani bo'lsa bemalol aloqaga chiqib olasizlar.
Ekemiz arzun akıllı bir elde. Şimdi hemen optimal olan dediğin ne iş bul? 20 turdan. 2 milyon turizm ya bir elde. Soğukluğun arkada ben 2 milyon turizm ya bir elde. 15 yaz burcu yoksa 2 milyon turizm ya bir elde. Şimdi bana şu lakana olan ben dediğin ne iş bul? Kelişler tamam. Onun kelişler. Zorlan tele olan değilse telefon kısa ne kelişler. Ne bulut şimdi hemen optimal olan dediğin ne arzun bir elde. Bo'ldi men O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor. O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor. Mana qo'ylarni ko'ringlar. Bular qachon yetib keldi? Bular ham shu kechagini kelgan. Bular ushala maydasi. Bir qora ushala maydasi. Bo'ldi. Bular yeb ichishi qanday ekan? Bular yeb ichishi zo'r bular ham. Yeb ichishi zo'r, xudo xolasa uyaltirmaydi. Bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. O'sha telefon nomerlarga telefon qilib o'rasizlar. Akamiz arzon qilib kelishtirib beradilar. Dastavkasi O'zbekiston bo'yicha. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga ko'rsatadigan qo'ylarimiz shular edi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Video yoqsa like, yoqmasa dislike.